Assalomu alaykum aziz obunachilar, Nursutra kanalini ashaddiy kuzatib boruvchi aziz qadrdon do'stlar, mana ko'rib turgan joylarda Xudo xolasa bugun 14-kun polniy yerdan boshlab, Kattamondan boshlab mashq holatgacha olib keldik. Xudo xolasa bugun g'ish urishimizda 3-kuni, mana 2 kunda mana shu joylarni ko'tarib bo'ldik. Endi Xudo xolasa bularning narx-navolari, beton qancha ketdi, sement qancha ketdi, hammasini video davomida aytib tushuntirib boramiz. Albatta buning uchun bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mana aziz obunachilar, o'zi bu yerda g'ishtlarni urib oldik. Xudo xolasa urishimiz 3 kun bo'ldi. Ana kalonlarni kechikirib qoldi. G'ish urib tugatganimizdan keyin kalonlarni tikishni boshladik. Yerlarimizga общий g'ishimiz 1570 dona g'ish ketdi. 1570 dona. Endi kalonlarimiz mana shularga quyiladi. Xudo xolasa devorlarimizni ko'ryapsizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib mana gazaboloylardan urilyapti. Gazaboloylarimizning narxlarini ham aytdik. 15 ming so'mdan, ayrim joylarda 16 ming, 17 ming. Endi anaqasiga qarab, mana tekizliklari ko'rishlar mumkin. Yaxshi ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana Xudo xolasa chiroyli qilib aylantirib urdik. Mana bu yerda 3 ta xona bo'lyapti. Derazalarimizni 2 metrdan qo'ydik. Va bu yer kirish xotimiz bo'ladi. Kirish xotimiz, eshigimizni 1.30 qo'ydik. Derazalarida 1.20 dan bu yer kirish xoli bo'ladi. Mana azizlar ko'rayotgan bo'lsanglar, eshigimiz 1.20 ya 2 yuqori bo'ldi. Bu yoqda ham 1.20 ya 2 yuqori. Kirish xotimiz mana bu joyimizniki 1.30 bo'ldi. 1.30 ga 2.60 bo'ladi. Katta kirish eshigi, derazalar primichkasi bilan bir xil bu yer 1.20 bo'lyapti. Bu tomonimiz ham shu xonalarimiz 480 ga 480 bo'lyapti. Xudo xolasa mana urib ishlarni chiroyli qilib urib tugatdik. G'ishimizning narxlari 15 ming so'mdan olib ketdi. Uy egasi shu tanish ekan. Bu tomonda ochilib qolgan sababi 40 qilib uryapti. Shuning uchun zazorni ko'ryapsizlar, betonda yo'g'ib ketadi. Chunki gazabologimiz 30, shuni hisobiga edan rigil o'tgani uchun 40 qilib uryapti. 3 kunda urib oldik. Mana shu 1570 ta g'ishtni. Mana asosiy bellarga rigil tushgani uchun 40-30 qilib, bunaqasi g'ishtimiz 30 ligi uchun 40-30 qilib rigil o'tayotganda 40 bo'lmasa 30 gacha kam bo'lib qoladi pilta bosish uchun. Mana 40, bu yog'ini ham mana shuning uchun ko'rayotgan bo'lsanglar ochilib qolgan. 40-30 qilib xudo xolasa rigil tushadigan joylarni qilyapmiz. Rigil tushmaydigan joylariga 30 ga 30 kalonlar bo'lyapti. Bu yerimizni betonni ham aytib o'tib ketamiz. 21 tonna sement ketdi. O'sha shu joyimizga padushkalari shu podvalimizga 80 ga 40. Uy tomonlariniki mana shu devorning nariga oldi tomonlarini 70 ga 30 qilib qo'ydik. Va tepasi ham 70 qo'yildi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, podvalimiz 2.60 bo'ldi. 10.40 ga 6 metrli podval bo'ldi. Hozir ichlarini ham ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Voy Alloh. Mana azizlar, jicha qorong'i bo'lib qopti. To'g'risi ko'rinmayapti qorong'ida. Mana keng podval bo'ldi. Piltalarimiz mana. Ko'ryapsizlar, dimoxodlar qo'yib ketganmiz 3 ta havo tortish uchun. Bu tepaga chiqib ketadi xudo xolasa. Bu yerda ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana katta joy bo'ldi bu yerimiz ham. Bu joyimizga 21 tonna sement, 6 ta manda shag'al ketdi. O'sha hozirgi kungacha shag'al tosh. Endi kalonna sismalarimizni bu joyga hamma joyda ham 110 mingdan общий qilib beryapmiz. Agar addenni bo'lsa, rigillar 150 ming, kolonnalar 140 ming, sismalarimiz
80 mingdan quyib beryapmiz. Polniy appalatkalar ichida. Общий ko'rsa 110 mingdan quyib beryapmiz. Ana kimlarda kalonna tika olmayotganlar bo'lsa, o'zim uyda quyaman deb tikayotganlar, qadimiy kalonnalarni ko'rayotgan bo'lsalar, yog'ochni razmeriga tashlab qatirib olasizlarda. Keyin ichidan sim o'tkazib, mana shu holatda eshib, razmer qo'yib, qatirib olgandan keyin mana usta qilyapti. Ko'rayotganinglardek mana tashqi ko'rayotgan bo'lsalaringlar, tashqi tomondan mana shunday beldamchi o'tkazib, bu yerdan o'tkazib, mana bir ichida razmer bor, trap bo'ladi. Bu yerdan eshib qo'yasizlar, bu tomoni ichidan eshilib, ochiqligida eshilib olingan. Shuna qilib quyib, uringa to'g'rilab olsanglar, xudo xolasa ishlaringiz chiroyli chiqadi. Mana bu yerimiz magazin bo'lyapti. 15 metrga 6 metrlik magazin oldi tomoni, orqa tomoni uy bo'ladi. Xudo xolasa ikkinchi etaji ham polniy ochiq maydon bo'ladi. Bu tomonga lesnitsaga xod qilib ketganmiz. Bu tomonda lesnitsaga xod qilib ketganmiz. Maydon 120 lesnitsa bo'ladi. Bu tomonda podvaldan chiqqan dimoxodni bu tomonga uraveramiz va mana bu yerda eshik blogimiz hisobda boshqa ish oladigan bo'ladi. Maygacha kelishgan, endi blog yo'q bo'lganiga bu tomonga kelib qoldi. Endi betini bekitamiz. Havo sheydan tepaga chiqib ketadi. O'rtasiga olamiz. Havo davsi chiqib ketadi. Bu yerga truba tashab, turpazasiga qilib, lesnitsani tagi bo'ladi, tashlab qo'yiladi. 3 ta dimoxod bu tomonga o'tib ketadi. Bu yerda buni quyilgani sababi qo'shni tomon bor. Qo'shni tomonda devori hech qanaqa seysmokolonni rigel degan narsa yo'q. Даже podushkasi ham yo'q. Ko'rayotgan bo'lsanglar, pastda ichi tashqi borgan qongo'shdan. Bu yerda podvaligacha bor. Agar biz buni tagidan kavlaganimizda, bu ontarilib ketib, ertadan keyin uy egasi buni bu yoqqa sarflagan buni bu yoqqa qilib berish kerak. Shuning uchun 1 metr joydan bahridan kechib podvalni bu tomondan kavlatdik. Kavlanganda ham qanaqa mana o'rtadan kavlangan. 1 metr zazor qo'yib, keyin urib chiqqandan keyin bu tomonga o'tib olganmiz. Bu yoqda ham podushka quyilgan. Bu yerni to'ldirib turpoqqandan keyin bu yerni kavlab turib zazorini. Bu yerda ham bu tomonga 40 sm 30 sm o'tkazib kavlab quyib betonlab oldik. Mana azizlar, kalkatlarni to'qiyapti. Oralarni o'rtasiga to'qilyapti. Omuslarni baylab, mana ustakalar chotka qilib to'qiyapti. Armaturalarimiz mana 14lik armaturalardan foydalanyapmiz. Mana kalkasi zakatopkasi boshlandi. Bugun g'ishti urib bo'lib, zakatopkalarimiz boshlandi, sadrlar. Xudo xolasa, bu yerda ham 3-4 kunda tugatib, birinchi etajda plitasiga tayyorlab qo'yamiz. Keyin azizlar, kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Noldan boshlab polniy uy ko'taramiz. Beton quyish, g'ish urish, shuvoq, stяжка, seysmokolonnalar, shunaqa qurilishga oid xizmatlar qilamiz hammasini. Hamma instrumentlarimiz bilan kelib qilib beramiz. Mana bu yerda ham ko'rayotgan bo'lsanglar, hattoki apparatkalarimiz bilan o'zimiz qilib beryapmiz. Tashib betonidan boshlab g'ishigacha urib berdik. Xolosa pilkalarini bosib, chiroyli qilib berib topshiramiz. Aziz qadrdonlar, xizmatlarimiz asosan Andijon viloyati Izboskan bo'ylab bo'ladi. Bemalol murojaat qilaverasiz. Undan tashqari kimgadir qurilishga oid savollar bo'lsa ham, tushunmayotgan joylar bemalol telefon qilishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha, tajribamiz yetgancha sizlarga yordam berishga harakat qilamiz. Telegramdan yo kommentariyada yozishingiz mumkin yoki mana shu bizning o'zimizning nomerlarga telefon qilaverasizlar. 90lik kodi bilan 529 51 40 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli ishlaringizni bitirib beramiz qo'ldan kelgancha. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.